Assalomu alaykum va obunachilar, sizlarga ot bozorga o'tdik. Xudo xolasa mana otlar yaqin video obzor qilamiz. Bugun 2024-yil 28-iyun haftani juma kuni. 4 ta otimiz bor ekan. Assalomu alaykum, hormanglar. Mana ayg'ir sotilyapti, xudo xolasa. To, assalomu alaykum, hormang. Qancha so'rayapsiz bunga? Oldinglar, qancha bo'ldi? Qancha so'rayapsiz? 12 million kami bor, xudo xolasa. Necha yoshga jonivor? Bir yasha to'y. Yebichiga xudo xolasa javob bor. Qayerda oti? To'g'ri, o'zlari mana xudo xolasa. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. O'zlar narx qildimi? 10200 ga bermadingiz. Bo'ldi, to'y umumiy qo'y. Bo'yi 31-40 bor-a? Mayli, bozorlar bilan charchamanglar. Ketdik ham xudo xolasa. Ona bola, biz yuring ketdik. Ammo to'g'ri turganmi? Hormanglar, assalomu alaykum. Ayg'ir aka bu. Otilyapti. Necha yosh aka bu jonivor? Oldim, oldim. Oldinglarmi? 10.5. 10.5 millionga olishdi mana shu ayg'irimizni. 10.5 millionga baraka bo'libdi. Gap yo'q ekan. Ona bola kimdan? Olmadinglarmi? Sotildi. Bo'ldi, ona bola egasi yo'q deng. Ona bola turibdi. O'zi juda kamda sirdirdi, hozir. Sotildi-da, ancha. Sotildi-da. Bo'ldi, bo'ldi. Demak, yebishga xudo hammasi joyida tekshirib oldingiz. Oka baraka toping, shep o'zlari mana. Charchamang, aka, barakasini bersin. Mana bu toyimiz ham 88. Baraka bo'ldimi, aka? 8800 ga baraka bo'ldi, mana xudo xolasa. Oldingizmi to'g'ri buni? Baraka toping, zo'r. Ayg'ir aka bu. Charchamanglar, bozorlarni bersin. Ketdi mana xudo xolasa. Hoş, hoş.